payg'ambarimiz aytganlar kim o'zini bir qavmga o'xshatsa bas u ana shu o'shalardan qiyomat kunida kim bir kishi kimlarni orasida tiriladi kimlarni yaxshi ko'rgan bo'lsa kimlarga o'xshashshni xohlagan bo'lsa qiyomatda ana shularni orasida tiriladi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar o'zini bizdan boshqalarga o'xshatganlar bizdan emas Yahudi va nasroniylarga o'xshamaydi musulmon bo'lmagan xalqlarni urf odatiga kör ko'r ko'rona ko'ngil qo'yishlik taqlid qilishlik yaxshi ish emas shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam e aytganlar imom bu hadis bizdan boshqalarning odatlarini qilgan kimsa bizdan emas. bizni sunnatimizdan boshqalarni sunnatiga ergashganlar bizni urf odatimizdan boshqalarni urf odatiga ergashganlar bizdan emas deyapti ko'pchilik nima qilsa o'shuni olamiz, biz ham demaylar, musulmon odam immo bo'lmaydi yarashadimi yarashmaydimi tushadimi tushmaydimi cho'ntagi yetadimi yetmaydimi qilaveradi chunki kim qilyapti ko'pchilik nima desa biz ham o'shada endi deydi shu odam immo boi chunki ko'pchilik aroq ichamiz desa ichib qo'yaveradi ko'pchilik jumaga boramiz desa nima qilib qo'yaveradi jumaga ham borib qo'yaveradi boshqa xalqlarni saqofati olinadi ilmlari olinadi ammo odatlari turmush tarzi olinmaydi